Ha, eshitdim, hamma yo'g'izni eshitdim. Qochiribdi. Qochiribdi, hamma yo'g'izni. Voy молодец, zo'rini ushlab qo'yibsiz. Ha, nimaga yog'liq deydi, yog'liq emas-ku bu. Bilmayman. Ha, janavorni qarang. So'yganim. Voy janavor. Mana akalar kelaverdi. Yo'q, yog'siz bu baliqlar. Ha, qarang. Yog'liq baliq mana do'ngasi chiqib ketadi. Ha, bu o'zimizni baliq, bitta haligi украинский baliqlarimiz mana shular. Och. Och. Nimaga oldingiz buni? Xamir bilan bandu. Ha ha. Nonga, non bilan bandu. Kecha ham zo'r oldingiz a? 5 kilosi chiquvdi. Kecha 5. Ey молодец, iloyim. Omadingiz bersin. Ey, shu yerda odam bilag'on odam shu yerda baliqda. Har kim ham shu ololmas ekan. Endi omad avvalo. Baraka topinglar, iloyim. Yog'siz ekanmi baliq yeb ko'rdingizmi? Yo'q, baliq yemadim, bolalarga berdim. Ha, hali sheriklaringizga berib yubordingiz a? Ha, mayli. Uni yeb ko'rsangiz yana aytasizda yog'li, yog'sizligini. Endi yeymiz buni. Ha, xudo xohlasa. Ertaga rezultatini aytarkansizda. Ha, bo'ldi aka, omadingiz bersin. Baraka toping. Xo'p, xo'p, salomat bo'ling.